Arap tili boy til. 12 milyon söz var. 12 milyon söz de yanda bu 100 bin tane til bilen şunuş kıyında. Oddiygina al-vajhu sözü Arap tilida 25 ta ma'noga ega. Al-vajh sözünü Özbek tiliga faqat yüz, bet, aft, angor, bashara, ro'y deb tarjima qilib bo'lmaydi. Bu noto'g'ri. Al-yadu sözü ham Arap tilida 25 ta ma'noga ega. Uni faqat qo'l deb tarjima qilishdik. Bu Arap tiliga xiyonat, dinga xiyonat, bu aqidaga xiyonat. Yetti osmondan kursi katta, lekin kursi deyapti. Al-arshda oldida nima ekan? Dalaga tashlangan uzukka o'xshab qoladi. Mana shu katta arshda yelkasida ushlab turgan 4 ta farishta bor. 4 ta farishta. Al-arshni mana shuni yelkasida ushlab turibdi. U farishtalarni mana quloqini yumshoq joyidan yelkasigacha 700 yillik masofa. Hamalatu al-arshi deyiladi. Mana qaranglar, al-arshda mana shu yelkasiga qo'yib ishlab turgan nechta farishta bor ekan? To'rtinday olib, shap deb o'zbekchaga so'zma-so'z tarjima qilsa, qo'rqinchli. Shuning uchun ham olimlar sharh qilgan. Sharh qilgan. Sharh, tafsir, ta'vil degan narsa bitta narsa o'zi. Arab tili boy til. 12 million so'z bor. 12 million so'zda endi bu 100 ming talik til bilan tushunish qiyinda. Oddiygina al-vajhu so'zi arab tilida 25 ta ma'noga ega. Al-vajh so'zini o'zbek tiliga faqat yuz, bet, aft, angor, bashara, ro'y deb tarjima qilib bo'lmaydi. Bu noto'g'ri. Al-yadu so'zi ham arab tilida 25 ta ma'noga ega. Uni faqat qo'l deb tarjima qilishdik. Bu Arab tiliga xiyonat, dinga xiyonat, bu aqidaga xiyonat. Shuning uchun ham Ibn Hajar al-Asqalani nima qildi? 25 yil mobaynida Buxoriyda sharh qildi-da. Aytdi, arab tilida al-vajhu so'zi 25 ta ma'noga ega, al-yadu so'zi 25 ta ma'noga ega, al-aynu so'zi 10 tadan ortiq ma'noga ega. Al-aynu faqat ko'z ma'nosida kelmaydi-da. Istava fe'li, istava fe'li. Mana bir 15 ta ma'noga ega. Arablar tuxum pishdi, mana tuxum pishdini ham istaval baydu deyishadi. Namozdan oldin payg'ambarimiz sunnatku istavu, istavu, istavu deb aytgan. To'g'ri turinglar, to'g'ri turinglar. Bizda nima deydi o'zbek tilida? Saf rost deydi. To'g'rimi? Qarayman, saf rost deydi. Istaval baydu deyishadi, tuxum pishdi deyishadi. Meyvani ham istava samar deyishadi, meyva pishdi deyishadi. Istava faqat o'tirdi, o'rnashdi ma'nosida kelmaydi-da. Istavani ma'nolaridan hafiza saqladi. Saqladi. Qahara, saytara, haymana ma'nolari mana 5 ta ma'nosi Allohga loyiq. Xaloqa yaratdi. Hafiza saqladi. Qahara hukmdor. Shuni ustidan ham baribir hukmi bor degan. Al-arsh bu eng katta narsa. Eng katta narsa. Oyat al-kursida kelgan wasi'a kursiyuhu as-samawati wal-ardha. Vasi'a kursiyuhu as-samawati wal-ardha. Al-kursi 7 ta osmondan ham, 7 ta yerdan ham katta narsa. Ibn Hibbonda sahihida keladi, payg'ambarimiz aytadi. 7 ta yer, 7 ta osmon al-kursini oldida dedi, dalaga tashlangan bitta uzukka o'xshaydi dedi. Yer yuzidagi katta sahro bizda qaysi? Sahroyi Kabir deyishadi, to'g'rimi? Ha? Sahara deyishadi rus tilida. Endi tasavvur qilinglarda shu katta cho'lga, dalaga, sahroga, biyobonga bitta shu uzukni olib tashlasa odam. Bu deyarli yo'q deganida endi u to'g'rimi? Shu sahroda uzuk yo'q bo'lib ketadi-da, u bir hech bir nima katta bir miqdorga ega emas. Endi qaranglarda, fikrlaring buzilmasin, shuni aytaman, palov yeymiz. 7 ta yer, 7 ta osmon al-kursiyni oldida deyapti, uzukka o'xshab qoladi deyapti. Dalaga tashlangan uzukka o'xshab qoladi. Payg'ambarimiz aytibdi, "Va fadlul arshi ala al-kursiyi ka fadlil falati ala al-khatam" deyapti. Endi deyapti, kursi ham al-arshda oldida deyapti. Dalaga tashlangan uzukka o'xshab qoladi. Kursi bo'lmasam oyat bo'yicha nima deyildi? Vasi'a kursiyuhu as-samawati wal-ardha. 7 ta yer, 7 ta osmondan kursi katta, lekin kursi deyapti, al-arshda oldida nima ekan?
dalaga tashlangan uzukka o'xshab qolgan. Mana shu katta al-arshni kim yaratdi? Allohu azza va jalla yaratdi. Mana shu katta al-arshni kim saqladi? Kim saqlamoqda? Allohu azza va jalla saqlamoqda. Al-arshni yelkasida ushlab turgan 4 ta farishta bor. 4 ta farishta. Al-arshni mana shuni yelkasida ushlab turibdi. U farishtalarni mana quloqini yumshoq joyidan yelkasigacha 700 yillik masofa. Hamalatu al-arshi deyiladi. Mana qaranglar, al-arshda mana shu yelkasiga qo'yib ushlab turgan nechta farishta bor ekan? 4 ta. Qiyomatda 8 ta bo'ladi. Lekin qaranglar, quloqini yumshoq joyidan yelkasigacha nechta ekan? Necha yillik? 700 yillik masofa. Abu Davud sunanida, İmam al-Bayhaqi sunanida payg'ambarimizning hadisini keltiryapti. Jabroil farishtani Muhammad payg'ambar ko'rgan. Ammo fikri buzildi, nafsi ham buzildi. Jabroil farishtani payg'ambarimiz 2 marta asl qiyofatda ko'rgan. Birinchisi Makkada. Al-Ajiyadu degan shu katta bir mikrorayonda ko'rgan. Jabroil farishta o'zini farishta qiyofatini ko'rsatgan. Bitta qanoti Mag'rib bilan mashriqni shunday qoplagan. Uni ko'rib payg'ambarimiz tushidan ketgan. Jabroil farishta odam qiyofasida kelib, uni o'ziga keltirgan. Keyin aytgan, "Yo Rasululloh" degan, "Yo Muhammad" degan. Isrofil ham degan 600 ta qanoti bor. Uni bitta qanoti meni 600 ta qanotim bilan barobar degan. Isrofil surdi ushlab turibdi-yu shu surdi surdi. Ki payg'ambarimizga aytganki, yana katta farishtalar ham bor degan. Al-arshni ushlab turgan farishtalar. Al-arshni yelkasida ushlab turgan farishtalar. Qulog'ini yumshoq joyidan yelkasini uchigacha. Bizda bir qarich. To'g'rimi? Bir qarich bu 25 santimetr. U farishtalar 700 yillik masofa. Tez uchadigan qush 700 yılda qancha bosib o'tadigan masofa. Ular ham namozxon, ular ham sajda qiladi, faqat sajdani nimaga qiladi? Al-arshga qiladi. Agar al-arshni yildan qo'yib olganda, yelkasidan tushirganda, na kursi, na 7 ta osmon, na 7 ta yer, hamda ular orasidagi farishta, jin, insonlar hech kim tirik qolmas. Demak, istava fe'lidagi hafizo ma'nosi Allohga nisbatan loyiq. Qahara ma'nosi loyiq. Saytara, haymana ma'nosi loyiq. Yaratdi, saqlab turibdi degan ma'no loyiq. Lekin Allohga nisbatan o'tirdi, o'rnashdi degan ma'no noloyiq. Nimaga? Chunki ba'zi bir ma'nolar Allohga nisbatan loyiq, ba'zilari noloyiq. Bandaga loyiq bo'lgan ma'no Allohga nisbatan noloyiq. Masalan, insonga nisbatan jabbar so'zi bor-ku. Ha? Jabbar so'zi. U Allohga nisbatan ham aytiladi, bandaga nisbatan ham aytiladi. Allohga nisbatan al-jabbar odil degan ma'noda keladi. Hukmdor ma'noda keladi. Insonga nisbatan zolim ma'nosida keladi. Bitta so'z, lekin ikkita ma'noli. Kimga nisbatan aytasan, kimga qarata aytasan? Allohga aytsang to'g'ri ma'noda, bandaga aytsang boshqa ma'noda. Tushuntira oldingmi? Shuning uchun ham arab tili boy tili. Faqat oyat tafsiri bilan, hadis sharhi bilan qarash kerak. Agar so'zma-so'z bo'lsa, odamlar nima bo'lib qoladi? Yahudlarning yo'liga tushib qoladi. Yahudlar nima qilishadi? Yahudlar aytishganki, Allohu azza va jalla 7 ta osmon, 7 ta yerni 6 kunda yaratdi-da, undan keyin yelkasiga yotib dam oldi deyishadi. Bu yahudlarning e'tiqodi. Hadislarda ham, oyatlarda ham kelgan mutashabihat degan mavzu bor. Ko'chma ma'noli oyatlar, ko'chma ma'noli hadislar. Nasib bo'lsa oshni yeb olgandan keyin asta boshlaymiz. Mana bu kitob mana. Shu Buxoriyda 205 ta ko'chma ma'noli hadislarni sharhi. Ko'chma ma'noli. Buni katta-katta olimlar qanday sharh qilgan, shundan tanishamiz. Bitta-ikkita bar bilishimiz kerak. Buni bilmasak, u odam adashib qoladi.